Yengilmas chempion, chinakam jangchi. So'nggi 2 yil ichida uning qo'lida har ikkinchi jangchi halok bo'lgan. Har doimgidek birinchi raunddayoq. Qani olqishlaringiz? Tambo! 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 Hammasi oldingi qoidalar bo'yicha. Ikkinchi raundda esa ikkalangiz mendan qurol olasiz. Lekin birinchi raundda faqat qo'llaringiz va oyoqlaringiz bilan jang qilasiz. O'limga tayyormisan, yigitcha? O'zing o'lasan. Chempion nomzod. Boks. Ta'rifga til ojiz. Kurt Sloun hali ham nafas olyapti. U o'zini ustoz Poga munosib raqib ekanligini ko'rsata oldi. Men esa so'nggi raundni e'lon qilaman. Raqiblar bu gal qilichlarda jang qilishadi.